Ustozimiz Abdulhafiz domla kelishdilar bir. Inshaalloh, bandi nasihatlardan eshitsak, tinglasak, albatta bizga manfaatli bo'ladi inshaalloh. Alhamdulillah wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Muhtaram ahli jamoa. Nihoyatda xursand bo'ldim. Shu hozir mana shu qora ko'zlarni, jamoatimizni ko'rib, ko'zimiz ko'zimizga tushib, alhamdulillah mana shunday saodatli kunlarda, ulug' kechalarda didor ko'rishish nasib bo'ldi. Didor ko'rishtirgan Alloh taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. Hammalaringa ulug' Ramazon-i Sharifni kirishi muborak bo'lsin. Alhamdulillah kecha mana birinchi kechada bo'lib hamma masjidlarimizda taroviy va xatmlar boshlandi. Bugun ro'zani Allohga beadad shukrki bir kunini ado qilish baxtiga musharraf bo'ldik. Inshaalloh hammamizni ushbu muborak oyni hamma kunlarini, ro'zalarini chiroyli ado qilib, hayitga ko'tarinki ruh xush kayfiyat bilan yetib borishligimizni Alloh taolo o'zi nasib ro'z aylasin. Ramazon-i Sharifni hali kirmasdan turib jumalarda, boshqa suhbatlarda fazilati to'g'risida domlalarimiz, ahli ilmlarimiz xalqimizga juda ko'p ma'lumotlarni berib kelishadi. Ana shu eshitganlarimiz Ramazon-i Sharifning fazilatlariga endi ega bo'lish baxtiga bugun muyassar bo'lib turibmiz. O'sha eshitganlarimizga amal qilish inshaalloh. O'sha eshitganlarimizni ijro qilish va va'da qilingan ajrlarga ega bo'lish baxtiga muyassar bo'lib turibmiz. Alloh taolo hammamizga kuch bersin, quvvat bersin, g'ayrat bersin, himmat bersin inshaalloh. Ro'zalarga bir ro'zaga to'siq bo'ladigan kasalliklardan, usurlardan Alloh taolo hammamizni o'z panohida asrasin. Men bizni mana shu Hanafi mazhabimizni ortiqlik, ustunlik jihatlaridan bir ikkita masala, vaqtimiz yetsa ikkita bo'lmasa bir masalani aytib bermoqchiman. Dunyoning ko'p davlatlariga borib, musulmonlar bilan uchrashib, fikr almashgan vaqtimizda shuni guvohi bo'lyapmizki, boshqa bizning Hanafi mazhabimizdan boshqa Shofiy deymizmi, Hambali deymizmi, Maliki mazhabidagi musulmonlar butun dunyo bo'ylab shunday ekanki, Hanafiman desa, shunga havas bilan qarar ekan boshqa mazhabdan. Hanafi mazhabimizni olimlarimizni butun boshqa mazhab olimlari, haqiqiy olimlar e'tirof qilib, Hanafi mazhabining olimlari nihoyat darajada mudaqqiq, ya'ni masalaga yuzak qaramasdan tub ichigacha kirib, mohiyatlarini hech boshqa odamlar o'ylamagan jihatlariga ahamiyat qiladi deb shuni e'tirof qilishadi. Shulardan biri ro'zada, ikkinchisi namozdagi, shu ikkita masala deganim shu. Bizga ma'lumki, mana ro'zador odam ro'zalik holatida tishini misvak bilan tozalashligi mumkinmi, mumkin emasmi degan masala. Shofiy mazhabida zavol vaqtidan keyin, peshinda vaqtidan keyin tishni misvak bilan tozalashlikka ruxsat berilmaydi. Shofiy mazhab. Nima uchun desa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ro'zador odamni og'zidan kelgan hid sal badbo'y hid keladi peshindan o'tgandan keyin. Shu ro'zadorning og'zidan kelgan hid Alloh taoloning huzurida miskdan ko'ra xushbo'yroqdir deydi.
Ya'ni chunki Allohning ibodatini deb u ko'p vaqt hech narsa yemay yurganidan xit kelyapti. Imom Shofiy aytadilar-ki, ana shu hadisda maqtalgan mana shu Allohning huzurida miskdan ko'ra xushbo'yroq bo'lgan xitni misvak ketkizib yuboradi. Shuning uchun misvak qilmasin ro'zador odam deydilar. Zohiran qaraganimizda mana bu hadis ham hujjat bo'lyapti-ki, juda ham to'g'ri gap. Hammamiz haqiqatan hadisda shunday deyilgan bo'lsa, demak shu gap to'g'ri-da, misvak bilan ketkizib yubormaslik kerak o'sha fazilatli xidni deymiz. Endi bizni Hanafi mazhabimizchi, Hanafi mazhabimizni olimlari aytishadiki, yo'q, peshindan keyin ham qaysi vaqtda bo'lsa ham misvak qilish sunnat. Misvak qilaversin, misvak bilan tishini tozalaversin, ro'zador odam. Endi bunga savol bo'ladiki, ha unda payg'ambarimiz alayhisalom bunday degan ekanlar-ku, mana bu shu Imom Shofiyning gaplariga nima deysiz desa, siz deymiz bir masalaga unchalik e'tibor qilmay qopsiz. Bu hadis sharifda aytilgan haluf deyiladi arab tilida, o'sha xitni haluf deyiladi. O'sha hadis sharifda aytilgan xit tishdan chiqqan xit emas. Oshqozondan chiqqan xit nazarda tutilgan unda. Nima uchun desa, chunki poklikka shariatimiz juda qattiq ahamiyat qilgan. Jumladan boshqa bir hadis sharifda agar ummatimga mashaqqat bo'lib qolishidan qo'rqmaganimda 5 mahal tishini yuvishga buyurgan bo'lardim misvak bilan dedilar. Mana shunday 5 marta yuvishga buyurilganligi va agar ro'zador odam yuvmay tursa turish kerak, qolganlar 5 marta yuvish kerak, agar mashaqqat bo'lishdan qo'shunga buyurgan bo'lardi deganlarida haligi hadisda magar ro'zador bundan mustasno deb qo'ygan bo'lardilar. Ko'ryapsizmi? Payg'ambarimiz alayhisalom ro'zani istisno qilmadilar, ya'ni chiqarmadilar u hukmni ichidan. Shundan ma'lum bo'lyaptiki, demak, u tish tozalash boshqa masala, poklik bu sunnat, buni bajarilaveradi. U hadisda maqtalgan haluf bu ro'zadorning tishidan emas, oshqozonida ko'p ovqat to'xtab qolganidan chiqqan hid deb javob berar ekanmiz. Ikkinchi masala namozda hozir ham ozmos ba'zi joylarda shunga shahar joylarda ayniqsa sal odamda e'tiborini tortadigan bo'lib qopti shu masala. Yoshlar ayniqsa namoz o'qiganda bizning mazhabimizda qo'llar quloqimizga barobarigacha Allohu akbar deymiz. Ba'zilar yerga barobarigacha ko'taradi shu qo'lini Allohu akbar deb mana aytadi. Mana shu masalada ham bir sahobiy ikromdan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar Madinaga kelganimda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam va sahobalar quloqlari barobariga qo'llarini ko'tarishar edi. Keyingi yiliga kelsam qo'llarini yelka barobariga ko'taryaptilar. Yelka barobariga ko'taradigan olimlar shu hadisni hujjat qilishadi. Mana demak, keyingi payg'ambarimiz alayhisolamni keyingi qilgan ishlari oldingisini nasib qiladi. Ya'ni demak, oldingisi amaldan qoldi va keyingisi amalga kirdi endi. Bundan buyog'ida endi yelka barobarigacha ko'tarish kerak degan hukm chiqadi. Shunda. Lekin hadisni davomida shu hadisni rivoyat qilgan sahoba aytgan ekanlarki, o'sha keyingi kelgan yilida yelka barobarigacha ko'tarar edilar. Chunki u paytda havo sovuq edi, yelkalariga yengi yo'q, chopon tashlab olishgan edi ular. Deb qo'yishdi. Endi bizning Hanafi mazhab olimlarimiz aytishar ekanki, yelka barobariga emas, quloq barobariga ko'tarildi. Ha, payg'ambarimiz alayhisalom va sahobalar bo'lmasa, yelka barobariga ko'targanlariga nima deysiz desa, unda havo juda sovuq bo'lganligi uchun yengsiz ustlariga chopon tashlaganlari uchun qo'llarini agar quloq barobariga ko'tarsa, choponlari tushib ketish ehtimoli bor edi. Shundan saqlanish uchungina shu bilan kifoyalandilar xolos deb javob berar ekanmiz. Ko'ryapsizmi? Haqiqiy amal quloq barobariga ko'tarishdir. Yelka barobariga ko'tarish uzr sababidan bo'lganligini bilyapmiz.
Biz dünyanın kaysi chekkasida yursak ham hurmatli mana juda ko'p yoshlarga ko'zim tushyapti. Bizning o'zimizni shu Hanafi mazhabimizni oldiga tushaydigan mazhab yo'q, hurmatli yoshlar. Hurmatli do'stlar. Qayerda bo'lmang, qaysi davlatga bormang, qaysi bir yurtga bormang, shu o'zimizni ota-bobolarimizdan kelgan mana shu ibodatimizni faxr bilan bajaring. Boshimizda do'ppimizni faxr bilan kiyib yuramiz, qayerda bo'lsa. Namozimizni boshqa mazhablarga taqlid qilib emas, aksincha boshqa mazhablar bizga taqlid qiladi. Hanafi musulmonlar bor joyda ba'zi Shofiy mazhabidagi ahli ilmlar yoki namozxonlarni Hanafiyni hurmat qilib, Hanafiyga o'xshab namoz o'qiganlarni ko'rdi. Hanafi mazhabiga butun dunyo e'tirof qiladi, butun dunyo tan beradi. Yoshlarimiz o'zini ibodatini yaxshi o'rganishsin. Roza tutyapmizmi? Rozani boshladikmi? Rozani ilmi hammamizga farz. Alhamdulillah o'zbek tilida kitoblar ko'p chiqyapti. Shulardan bo'sh vaqtda mana kunduzi ko'pincha bo'sh bo'lib qolasiz, kechqurun bo'sh bo'lasiz, o'qing, o'qing. Qaysi narsa og'izni ochadi, qaysi ochmaydi? Nima amal makruh bo'ladi rozadorga? Bu masalalarni o'rganish juda oson harakat. Hozir hamma imkoniyat bor. Namozni necha yillardan beri namoz o'qiymiz-u, ba'zilarimiz hatto namozni farzlari bilan sunnatlarini, vojiblarini ajratib olmaganmiz-da. Qaysi amallar farz? Nechta farzi bor? Nechta vojib bor desa, ba'zilarimiz o'ylanib qolamiz. Shuning uchun ibodatlarimizni, birodarlar, yaxshi o'rganaylik va o'rgangan ilmlarimizga muhabbat bilan amal qilishimizni Alloh hammamizga nasib etsin. Duo qilaylik. Alloh Parvardigor, mana bu masjidimizga kelgan hamma jamoatimiz qadamlariga hasanot ato qil. Ibodatlarimizni, ilmini yaxshi o'rganib, bilganimizga muvofiq amal qilishimizni hammamizga o'zing nasib etgin. Bu masjidda mana xatimlar boshlandi. Alhamdulillah. Faizli qilgin, barakotli qilgin. Qorilarimizga kuch quvvat ato qilgin. Faiz berdim Parvardigor. İnşallah mana shu ibodatlar chiroyli go'zal suratda oxiriga yetishini duolar, hayitlar, bayramlarda hammamiz jam bo'lishimizni nasib etgin. Mana shunday mana hozir kirib kelyapmiz ko'chalarda. Mashinalar qancha uzoq joylargacha yo'llarni chetlariga qo'yilgan. İçki işler adamları tertipke salıp bu yerge koyun, bu yerge koyun de. Mene şundey bir cüdakatta değergerlikler bile mene şundey güzel bir surette hursan bop girip geldik. Allah Teala yurtumuzdaki tinçlikini, asmanımızdaki musafalikini berdevam kıygın. Dünyanın köp yurtları da bugün üylerde okuyaptı teravihlerini. Maçitke ruhsat bulmadı. Türkiye'de mene şimdi katta zabardast dünyadaki en itibarlık yurtlardan, devletlerden biri. Ruhsat veri olmadı. Maçitler bekliyordu. Elhamdülillah bugün bizi yurtumuzda masjidler açık. İlahım kıyamet geçir masjidlerimizi yapılmasın. Açık olsun. Mene bu köp yurtlardaki mana shunday masjidlarni bekilishiga, jamoatlardan insonlarni mahrum bo'lib qolishiga sabab bo'lib turgan balo qazolarni, har xil yomon kasalliklarni o'zing ko'tar Parvardigor, o'zingga oson. Bizning yurtimizda tinchlik, xotirjamlikni bardavom qilgin Parvardigor. Va sallallohu vasallama ala xayri xalqihi Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.